Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, qadrli kanalimiz mehmonlari. Bugungi video roligimizda 4 kilovat 3000 avrotlik 220 da ishlovchi universal drabikamiz obzorini ko'rsatib o'tamiz. Shu drabikamizdan hozir makka poyani maydalab ko'rsatib bermoqchimiz. Hozir hurmatli obunachilar, setkasini olib tashladik. Sababi qish kunlariga yana sababli ko'pgina obunachilarimiz hasharlarimiz nam tortib qolgan, poyalarimiz ho'l bo'lib qolgan. Şuna qanday chiqarsak bo'ladi degan savollarni berishyapti. Mana xo'l poya, mana xo'l bilchilab yotibdi mana qo'lim mana. Videoda ko'rinyaptimi? Xo'l va nam bo'ldi. Mana shu holatdagi poyani mana setkani olib tashaganmiz. Hozir setkasi yo'q, hech qanaqa setkasi kiritilmagan. Shunda maydalab ko'rsatamiz qani. Ko'ramiz qanday chiqarib berar ekan. Hop mana boshladik bo'lmasam. Hop. Demak, hurmatli obunachilar, mana natijamiz. Endi bu yerga bedagalashib ketib qoldi. Addini ko'rsataylik mana. Mana qo'yga. Mana o'zi mana bo'ladi. Qishki suvga o'xshab ho'l bo'lib turibdi, o'zi bilinib turibdi. Bemalol o'zi tushunib olsa bo'ladi qanday holatdaligini. Bemalol chiqarib berdi mana bu yerda makkani suvtalari bor ekan, ulargacha mana maydalab tashadi. Endi mana apparat chiqaraveradi. Lekin biz o'zimiz imkon qadar ho'l mahsulotlarini somanglarni maslahat beramiz. Sababi motor apparat tagida motorga suv o'tib ketib qolish xavfi baribir mavjud. Lekin ilojsiz holatda, masalan, juda zarur bo'lib qolgan holatda mana chiqaraman desangiz, mana bemalol chiqaraveradi. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Apparatimiz 4 kilovat, 3000 avrot, 220 ga ishlaydi. Bundan tashqari mana donni yorma qiladigan, kepak qiladigan hamda hashak setkasi ham bo'ladi. Mana hashak setkamiz 3ta setkasi komplektida bo'ladi. 220 voltga ishlaydi. Dastgohi narxi 3,800,000 so'm. Bundan tashqari buni kichkina variantlari ham bor. 3 kilovatlik, 2 kilovatlik variantlari ham bor. Kanalimizni kuzatib borsangiz, hammasini obzorlarini qilib o'tganmiz. To'lqin drabikalar kanalini doimo kuzatib boring. Yangiliklarimiz hali oldinda.